Duşanba günü Gruziya öz çegaralarını 18 yaştan 55 yaşgacha bo'lgan rossiyalik erkaklar uchun yopishi mumkin. Dxrdagi referendumda ishtirok etganlar 50%dan oshdi. Referendumni haqiqiy deb hisoblash mumkin. Dxr jamoatchilik palatasi rahbari. Ukrainada tinchlikka erishish imkoniyatlari hozirda juda cheklangan. Tinchlikka erishish uchun ko'p imkoniyatlarni ko'rmayapman. Finlandiya davlat rahbari. Kherson viloyatida 3 kun ichida referendumda jami saylovchilarning 48% ishtirok etgan. Ukraina davlat rahbari Volodymyr Zelenskiy Ukrainaning bosib olingan hududlar aholisini Rossiya safarbarligidan yashirinishga chaqirdi. Qo'shma Shtatlar NATO davlatlaridan Ukrainaga Sovet ittifoqida ishlab chiqarilgan tanklarni yetkazib berishga yordam beradi. Zelenskiyning so'zlariga ko'ra, harbiy yordam hali ham yetarli emas. Biz NASAMIS Zenit raketa tizimlarini oldik. Bular havo hujumidan mudofaa tizimlari. Lekin menga ishoning, bu yetarli darajaga yaqin ham emas. Kiyevning Dxr, Lxr, Kherson va Zaporojye viloyatlaridagi referendumlarga munosabat haqidagi savolga javob berar ekan, Zelenskiy referendumlardan so'ng Moskva bilan muzokaralar o'tkazish imkonsiz bo'lib qolishini aytdi. AQSh va Rossiya o'rtasida aloqa liniyasi mavjud. So'nggi kunlarda yuqori martabali vakillar bir-birlari bilan gaplashdi, deya xabar bermoqda Baydenning yordamchisi. Mahachqalada safarbarlikka qarshi norozilik aksiyasi bo'lib o'tmoqda. Qo'g'irchoq teatri yonida namoyishchilar va politsiyachilar o'rtasida to'qnashuvlar boshlandi, deya xabar bermoqda Chernovik nashri. Chexiya safarbar etishdan bosh tortgan ruslarni qabul qilish kerak. Bu haqida Respublika davlat rahbari aytib o'tdi. Hozirgi vaziyatda Rossiyadan qochayotgan fuqarolar xavfsizlikka tahdid solmaydi, dedi davlat rahbari. Germaniya hukumati Yevropa ittifoqi fuqarolariga Rossiya davlat kompaniyalarida yuqori lavozimlarni egallashni taqiqlashga chaqirmoqda. Serbiya xalqaro huquq normalaridan kelib chiqqan holda Dxr, Lxr, Kherson viloyati va Zaporojyedagi referendumlarni qabul qila olmaydi. Bu haqda Serbiya tashqi ishlar vaziri BMT bosh assambleyasidan qaytgach bayonot berdi. 28 sentyabrdan keyin safarbarlik yoshidagi erkaklarga Rossiyadan chiqib ketish taqiqlanadi. Litva tashqi ishlar vaziri Twitterda rossiyalik erkaklar uchun qo'llanma yozdi. Rossiyalik erkaklar Yevropaga qochish o'rniga nima qilishlari mumkin? Norozilik, bo'ysunmaslik, harbiy qismni o'z xohishi bilan tashlab ketish, taslim bo'lish, isyon. 25 million erkak uchun boshpana bu variant emas. Ruslar Rossiyani ozod qilishlari kerak, deya yakunladi u. Rossiya professional armiyasining ishini tugatdik. Havaskor armiyani yo'q qilish vaqti keldi. Ukraina qurolli kuchlari bosh qo'mondoni Zelenskiy taslim bo'lgan ruslarga 3ta va'da berdi. Zelenskiy taslim bo'lgan barcha ruslar uchun Ukraina 3ta narsani kafolatlashi mumkinligini aytdi. Davlat rahbarining so'zlariga ko'ra, ular birinchi navbatda madaniyatli, xalqaro konvensiyalarga muvofiq muomala qilinadi. Ikkinchidan, askarlar o'z ixtiyori bilan taslim bo'lganmi yoki yo'qmi, bu haqida hech kimga xabar qilinmaydi. Uchinchidan, agar rus askari almashinuvni xohlamasa yoki almashishdan keyin Rossiyaga qaytishni istamasa, bu kafolatlanadi. Biz buni ham ta'minlash yo'lini topamiz, deydi Zelenskiy. G'arb Rossiyadagi safarbarlik e'loniga Kiyevga qo'shimcha qurollar, shu jumladan HIMARS tizimlari va ular uchun snaryadlar, jangovar raketalarni yetkazib berish bilan javob berish kerak, dedi Ukraina prezidenti devon rahbari maslahatchisi Mikhail Podolyak. Bundan tashqari u Ukrainaning g'arbiy hamkorlarini unga tanklar yetkazib berishga va ukrainalik harbiylar uchun yangi o'quv lagerlarini tashkil etishga chaqirdi. Pokistonda ishlab chiqarilgan artilleriya snaryadlarining 10ta partiyasi 75 ming dona Ummon, Saudiya Arabistoni, Misr, Ruminiya orqali uchayotgan Britaniya harbiy samolyot tomonidan Kiyevga yetkazib berildi. Belarus Ukrainaga zarba bermoqchi emas, deya ta'kidladi Belarus tashqi ishlar vazirligi rahbari. Germaniya Ukrainaga tanklar jo'natmoqchi emas, chunki bu mojaro rivojlanishida xavfli qadam bo'lishi mumkin, deydi Germaniya kansleri Olaf Scholz. Biz Ukrainani qo'llab-quvvatlaymiz. Biz bu mojaroni kuchayishiga NATO va Rossiya o'rtasidagi urushga olib kelmaydigan tarzda bajaryapmiz. Aks holda falokat bo'ladi, deya tushuntirdi kansler.